Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Marmarak yordam beradi. Burun bitishini davolash uchun 1 osh qoshiq marmarak guli 1 stakan suvga solinadi va 10 daqiqa davomida past olovda qaynatiladi. Tindirib sovitiladi. Har kuni uyquga yotishdan oldin iste'mol qilinadi. Muolaja davomiyligi 2 kun. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.